Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'chqorish qibozlari, edilbosh qibozlari, oq qo'chqorish qibozlari hamda bu tomonda Qirg'izistonda yigan-yigan qo'chqorish qibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotekstoldagi Ibrohimjon akamizni xonadonlariga yetib keldik. Ko'rib turgan qo'chqorlaringiz tish buzmagan ekan. Hozir tashqariga chiqarib, narx-navosi hamma ma'lumotlarni ortib berishga harakat qilamiz. Xormay aka, salomat bo'ling. Charchab qolmayapsizmi? Yo'q, rahmat. Charchamayapsizmi? Ha, rahmat. Obunachilar sog'intirib tashladilar, siz aka. Biz ham sog'indik. Tanjoningiz sog' bo'lsin, iloyim. O'tgan partiyamizni sotib yubordilaringiz. Ha, sotilyapti. Bokudagi kelib ketyapti. Gap yo'q. Bu qo'chqorlarimiz qayerdan yetib keldi? Jallobod, Qirg'iziston. Qirg'izistonda Jallobod degan joydan yetib keldi. Eshikni yopib yuboramizmi? Eshikni yopib yuboringlar. Qirg'iziston Jalloboddan yetib keldi. Eshikni shunday yopsalaring o'tib qaytaveradi. Tish buzmagan qo'zi? Ha, tish buzgan yo'q, farqozda hali bilan. Tish buzmagan qo'zi. Mana qarang, jonavorlarni. Mana qarang. Kilolari necha kilo atrofida bo'ladi? Kilolari 60 kilodan qani? 68, 70 chiqadigani yo'q. Mana shu chiqib qolishi mumkin endi. 70. Ha. Bitta ikkita shu 60 dan past ham chiqib qolishi mumkin. Tishida. Qo'zi hali orasini ham ochgan yo'q. Yana bolla. Qarang. Hozir ehsonga so'yaman desa ham bemalol. Ehsonga so'yaman desa ham bo'laveradi mana. Mana qo'chqorlari. Qarang. Hozir so'yaman desa ham bo'laveradi bemalol. Boqaman desa ham bo'laveradi. Tumshuqlarni qarang. Oq tumshuq, oq quloq bo'ladigan narsalar. Yemoq ichmoq sinaldi bularda. O'zimiz sinadik. Metrimiz bormi? Ha, metrda olib chiqinglar aytib turibdi. Bitta odam olib chiqsa metrda. Metrda shu bo'yi ham X kinasi ham 75 dan baland bo'lsa. 75 dan 85 ga do'r, Farhodjon. 75 dan 85. 85 ga do'r. Hali o'lchab ko'rsatilmaydi. Mabodo hali yoqib bo'lsa, mashinani o'lchab bering. Yilsa. Muqari, jonavordi. Qoyil. Yem tanlamas ekanmi? Yem tanlamay, umuman tanlamas ekan, Farhodjon. Yo'tal kuch ko'rganda qalar yo'q. Yo'q, yo'q. Sog'lomliklariga bir hafta sinov bor. Garantiya. Gap yo'q. Endi bularda asosan narxida bo'ladi-da, Abdumali aka. Narxi endi 45 kg'dan kelgan-a bu, yo Jalloboddanmi? Jallobod. Buni ichida endi Bishkekdiki ham bo'lishi mumkin. Bizga endi o'sha Jallobodli odam jo'natadi. O't yishini ko'ryapsizlar, sraz o'tga opishyapti mana. Sraz o'tga tashlashyapti. Bu tomondan haydasa, bu tomondan o'tga opishyapti. Gap yo'q, o'tdan o'tga. Bitta kashtani ham bor mana. Jallobod degan joydan keldi qo'chqorlar. Bitta kashtani ham. Mana shu 60 dan pastga olishi mumkin. Mashinasi? Ha. Lekin zoti ham toza buni. Mana qarang. Oyoq qo'li uzun. Mana bordi. Kashdan. Jonavor tiniq. Uchaman deydi. Ularni buzib kirib ketaman deydi hamma qo'chqorlar bilasizku bizda. Hamisha. Endi bularni hammasini bir joyga oladigan bo'lsak-da. Necha pulga qilib berasiz aka bularni? Hop. 3 milliondan qilib bersak bo'laveradi Farhodjon. 3 milliondan? 3 milliondan. 3 milliondan bo'lsa sizlarga to'g'ri kelaveradimi, yarashaveradimi aka? Optimcha arzonchi degan joylaringiz qatta qoladi aka. Bo'ladigan qilib ayting. El qatori hamma 3 million, 3 million 200 ming, 3 million 100 bo'lyapti atrofida. Yopishtiray, beramiz. Bo'pti 100 mingdan kam berishsa bo'ldi shu gaplaringiz. 2 million 900 mingmi? Ha. Bo'laveradimi? Bittalaring u tomonga o'tib olinglar, bittalaring bu tomonda tursalaringiz, sizlar o'zi o'tibsizlar. Qo'y. Qarang. 2 million 900 ming. 2 million 900 mingdan. O'tadigan xonasi yo'qmi aka? 100 mingdan olib beryapsiz xolos. Aka xushvor bo'laverasiz. Atrofda bo'lgansiz, esdan chiqib qolmasin. Yana voladi. Dana. Xo'zayin. Sal tushib bering. Obunachilar. Bo'pti, siz obunachilaringiz bo'lsa 50 mingdan o'tdim yana. 2 million 850 dan. 2 million 850 mingdan. Yemoq ichmoqni garantiyalar bilan dastavkasini ham qilib beramiz. Dastavkasini ham Toshkentga do'r bor, hammasini olganga. Bitta ikkita olganga qilib beramiz imkon qadar Toshkentga. Vodiy bo'ladi bepul. Barakasini bersin. Olgan odam. Mana mard bo'lsa shunaqa bo'lsin deydi-yu. İçinde 2 tane 3 tane kiçikinesi var. Ha, 2 tane 3 tane kiçikinesi var bana ait yapın. 2 tane kiçikinesi var. Bir tane kızgıcı var. Baba da körüp alırsa var herhalde. Tayyar cüller geldi. Hop verdi Farhodjon. Aha. Yev içi. Bir hafta bas. 12-15 günden sınav alışı uğradı. Gap yok. Vergen nasasını yiydi. Gap yok. Buralarda kamap içeride buralarda kotları alır. Ha, kotları var. O da o şeyler korsatamız. Mukareyle dostlar. Hemen böyle onlarsa. Mukareyle ok koç kordu ya. Farhodjon. Toshkent akalarimiz uchun bir dona oq, bir dona oq urug' boplarida uzun akarga qo'yiladi. Haqiqatda qo'chqorlar uzun qo'chqorlar ekan. 90 dan oshiq bo'lsa kerak bosh qo'chqorning uzunligi. Hoy, metrda olishibdi-ku. Gap yo'q. Qarang, yana bordi. Ham o'ramiz-a bularni. Ha.
Yünge alınmagan ekan, lekin juda ham katta narsalar ekan. Bular ikki tishi adashmasami? Yo, yo, qo'zi. Qo'zi mi bular? Yorgan bo'lsa, bitamtasi yorgan bo'lishi mumkin, hali chiqargan yo'q, Farhodjon. Yorgan bo'lsa, yo'q, mana. Qo'zi hali. Ungari. Ko'rdingizmi? Buzdi. Hali chiqargani ham yo'q jonavor. Quloqlari ham butun ungari. Jonavor. Qo'rqaligini qarang buni. Yillar yatirlar. Aka, mashinasi 90 ga yaqin bo'lsa kerak edi-ku. Shunaqami? Totganimiz yo'q. 90 ga yaqinlaydi. Yana bittasini ochingchi tishini. Hozir bittasini ko'rsatdi. Bo'lmasin, gap bo'lmasin, ko'rsatdi. Ikkitasi buzgan bo'lishi mumkin mana. Bu ham qo'zi. Qo'zi. Oyog'ini bosding, ablaq. Qani? Bu ham buzibdi. Mana hamisi buzibdi. 3 ta bosh kerak. Qayerda chiqarib o'q. Buni chiqaribdi. Hali to'lmabdi buniki, Farhodjon. Qashqatoy. Savollar. Hoy. Bunlar sonu nechta endi? 10 ta xolos Farhodjon. Buni ham eng kichkinasi 60 kilodan baland, eng kattasi 90 kilo deylik. 65 dan ham baland bo'lishi kerak, eng kichkinasi buni. 65 dan ham baland. Ha, eng kichkinasi shu. 70 kiloga 1-2 kilo yetmaydi deylik. O'shaqa. 70 kiloga 1-2 kilo. Qolgani o'sha 80-85. Ha, sinalgan Farhodjon. Oga, obunachilarimizga yungni olib beriladimi? Olib beramiz. Olib bering, hisob beramiz. Olib beriladi. Qirg'iziston Jalloboddan keldi bular. Jalloboddan. Yemda turgan qo'chqorlar, ha? Yemda turgan qo'chqorlar. Tezda tayyor bo'ladi. Uzoq qurbonlikka zo'r bo'ladi, mashinalar. Qarang, jonavorlari. Gladiator deganlari. Jonavorlari. 90, bo'yi 90. 90 dan oshiq bu. 90 dan oshiqmi bu? Oshiq. 90 dan oshiq. Uzunligi ham 90 ga boradi. 90 dan o'tadi buni uzunligi. Yo'q, 90 dan aniq o'tadi. Qo'chqor. Katta ekan-da bu, orada tushib olgan ekan-da. Mabodo hashin o'shani o'lchab bering deysa, Farhodjon, o'sha rasmga videoga olib o'lchab beraveraman, uzunini video qilib o'lchab beraman. Hammasiniki uzun ekan-da. Hammasiniki uzun. Endi obunachilar telefon qiladigan bo'lsa, to'g'rirog'i ko'targani odam yo'q. O'shinchi tarozisiga ham qo'yilmadi, lekin taroziga qo'yib beraveramiz. Taroziga ham qo'yib beraveramiz. Qo'yib beraveramiz. So'rashsa taroziga qo'yib ber deysa, shuna qo'yib videosiniga dor olib ko'rsatamiz. Nechi puldan deymiz bularni? Bularni Farhodjon 3 million 400 mingdan deymiz. 3 million 400 mingsin bular. O'tadigan xolasi bormi aka bularda? Ancha o'tib beramiz aka. O'zi katta qo'ylar bular, Farhodjon. U so'ysa ham, kilosiga ham 400 mingdan. Ha, kilosiga ham 400 kilolar. Hoy. Endi aka buni boshqa yerdan aytaylik. Qo'lingizni bering. Sizni qo'lingiz ishonmasam, narx ko'tarib ketyapti. Gapiring endi aka. Hop, 50 mingdan kam. 3 million 350 mingdan. Siz obunachilaringiz bo'lsa yana 50 mingdan kam, 3 million 300 mingdan. Bob baraka. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Farhod uzdan qilyapsiz, telefon qilyapsiz desa, o'tib berasiz. Aka, aytgan narxingizni sotmaysiz. Soat qolyapti, aytdingiz, kelsa yana ozmozni yo'l qo'yib berasiz. Yo'q demay, turib olmang. Ozmozdan kelishtirib berasiz. O'zi yomon aytmadim, Farhodjon. Yomon aytmadingiz, kelishadigan xonasi bor-da. Hop, jicha-picha o'tib berishim mumkin. Bo'ldi. Qarang, Farhodjon, jicha-picha, ammo ko'p bas olmang, Farhodjon. Lekin bitta ikkita olaman desa, mana 4 million. O'zi. Ha, katta. Qolgani 3,5 milliondan 3 million 600 ming. Mani qo'tqor 3 million 600 ming bo'libdi, hop. Mana. Qolgani, hop, ichida 3 millionligi ham bor. Hop, hali kichkina deganlarim bor-ku. Aha. O'shalar 3 milliondan. Optimga olishsa 3 million 300 mingdan. Gap yo'q. Optimga 300 dan ketadi. Vodiy bo'ylar dastakasi bepul. Qolgan joylarga kelishilgan holda. Ha, qolgan joylarga kelishilgan holda qilib beramiz. Tanjoningiz sog' bo'lsin aka. Qilib beryapmiz hamma yo'qqa, qo'ldan kelgancha. Yunglari olib, yungini olib beramiz agar olib ber desa, yo shunday jo'natib desa, shunday jo'natamiz. U yungiga endi anaqa bo'lmaydi, ja. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Do'stlar, manzilni eslatib qo'yamiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Deotextilda Ibrohimjon akamizning xonadonlarida bo'ldik. Qo'chqorlar ko'ryapsizlar, tarozingizni tarozi buzib qo'yadi, odamning belini ortib qo'yinglar. Xudo xolasa yemoq ichmoqga garantiyalarni berib, O'zbekiston bo'yicha dastavkasini qilib yetkazib berishyapti. Abdumali aka. Ha, yetkazib beryapmiz. Aka, omad tilaymiz sizlarga. Tanjoningiz sog' bo'lsin deymiz. Mana. Ichkarida pulingillari ham bor ekanmi? Bu tomonda. Bular nechi pullar? 2,5 milliondan 3 milliongacha. Bemalol pulingilga ham telefon qilaverasizlar. Qurbonlikka yoki ehsonga so'yaman sizlarga.